في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي. Biz mashhur sahobalarni yaxshi ko'ramiz. Xolid ibn Valid, Hazrati Umar kabi. Albatta hammasi sahobalarimiz. Xo'p, Abu Damdamga nima deysiz? Abu Damdam sahih hadisida Rasululloh sahobalardan yordam olarkan sahobalar oyoqqa turdilar, katta pullar bag'ishladilar. Yo Rasululloh, mana shuncha oltin, mana shuncha bundan, mana shuncha shundan. Abu Damdam roziyallohu anhu yerda o'tirardilar. Juda faqir, hech narsasi yo'q. Berishga hech narsasi yo'qligidan o'zini juda yomon his etardilar. Allohga bir so'z berardilar. Allohim, bu kecha butun sharafimni va haqqimni sen uchun fido qilaman. Musulmonlarga bag'ishlayman. Ertasi tongda Rasululloh sahobalarni to'plab, kimdir sharafini, haqqini, g'ururini bag'ishladi. Kimdir kecha Alloh yo'lida butun borlig'ini bag'ishlagan. Kim u? Abu Damdam juda uyaldilar. Rasululloh kim u o'rtaga chiqsin deb turib olganlaridan keyin Abu Damdam xijolat bo'lib o'rnidan turdi va aytdiki: "Yo Rasululloh, u menman." Allohga qasamki, Abu Damdam, Alloh sizning in'omingizni kecha tunda qabul etdi. Qayerda bu sifat? Yillardir qayerda bu sifat? Bu voqeadan keyin qachon sahobalar tortishsalar, qachonki munozara qilsalar, Rasululloh aytardiki, nima uchun Abu Damdam kabi bo'lmaysizlar?